Mana. Bo'ldi, bu mana 60 minglik bu. Sizga nechta? 50 ming, ikkalasi Ikkalasi 50 ming, 25 ming, ana? Bo'ldi. Mana ikkita okroshkasi shularnikimidi? Ha, shularniki edi. 34 34 nomer yozib oldi. Yozib oldim. Yozib oldingiz-a? Bo'ldi, akajon, kelib turing. Mana. Olinglar buni. Kimga nechta? Oboy, saboymi shetliysizmi? Saboy, ikkita porsiya. Ahmad osh bo'lsin, kelib turing. Alohida alohida bo'ladi. Alohida alohida xo'p bo'ladi. Laylo, ikkita addanasini qo'y. Ungacha laginga bering, nechta? 1.5 xo'p bo'ladi. Aka, farqi 1000 so'mda ikkita porsiya uryapman, xo'p? Mana. Xo'p bo'ladi. Sizga nima so'rayapti aka? Qazi qattiq. Xo'p bo'ladi akajon. Qazni ham solaymi ikkita? Tuxumchi. Tuxum kerak emas? Bo'ldi aka. Mana, to'xtang. 60 ming bo'ldi akajon. Xo'p. Keling, kim uchun? Nechta? Ikkita. Xo'p bo'ladi. Lagan so'q, lagan qo'y, Laylo. Lagan qo'y. Ikkita laganga suzasiz, 7 tamiz. 7 tani, ikkita lagan, sopol lagan qo'y ikkita, tez. Tez. Saniki 45 ming bo'ldi. Katta qildilaring. Ol mana.